Barchaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan kompyuter ustasi. Hozir biz mana shu ko'rib turgan narsalaringizdan bitta kuchli, igravoy va strimni ko'taradigan kompyuter yasaymiz. Bu kompyuter nimalardan tashkil topgan, u bizga qanchaga tushdi, video davomida bilib olasiz. Biz esa boshladik. Xo'p azizlar, kelinglar deb birinchi navbatda bularni sizlarga tanishtirib chiqaman. Undan keyin sborkani boshlasak bo'ladi. Xo'sh, blok pitanyamiz PK Power, mana bu yerda voltlarni ko'rishingiz mumkin. 650 watt Guangzhou Chuang Electronics, chiste Xitoyniki Pantera brendidan blok pitanya. Bunaqa blok pitanya men bundan oldin ishlatmaganman, lekin bu yangi o'rtog'im bilan borib oldik. Selofandan o'zimiz ochdik. Xo'p, ko'ramiz. Normali bo'lsa kerak. Xo'sh, video karta Sapphire Nitro brendidan. Xo'p, RX 474 gigabaytlik, hozir men sizlarga ko'rsataman, mana shu yerda yozilgan bo'lishi kerak. Mana RX 474 gigabaytlik GDDR5. Xullas kalom, Sapphire sizlarga ta'riflab o'tirmayman. Juda ham kuchli video kartalar. Va eng sovuq video kartalar ham adashmasam Sapphire. Bundan sovug'i yo'q. Xo'sh, ana endi kelinglarda komplektni ko'ramiz. Bizda materinskiy plata Machinist X99 NVMe slotlariga ega bo'lgan. Machinistskiy plata, protsessor Intel Xeon E5 2690V3 da. 90V3, 14 ta yadr, 28 ta oqim bo'lishi kerak. Hali ko'ramiz, balkim 12 yadr, 24 oqimdir. Xullas kalom, ikkita yadrga farq qilishi mumkin. Xo'sh, bashni kuler, mana bu adashmasam Sneakervik brendi bo'lishi kerak. Qanaqangidir xitoychalab yozib tashlagan. Lekin 4 ta medni trubkali, juda ham sifatli kuler va RGB chiroqlarga ham ega. Xo'sh, protsessor va kuler ko'rib turganingizdek o'rnatganmiz. Buni hech qanaqangi qiyin joyi yo'q. Protsessor shunchaki joyga qo'yamiz, birozgina termopasta va kuler o'rnatamiz, bo'ldi. Xo'p, buni ochib o'tirmaymiz. Kelinglarda endi operativ xotira haqida sizlarga ikki og'iz aytaman. Nimaga ikki xil rangda va mana bu nima? Bu azizlar NVMe SSD. Mana bu yerga o'rnatiladi. Aytganimdek, NVMe SSD biza sistema uchun qattiq diskdan ham SSD dan ham foydalanmadik. NVMe eng tezi mana shu. Oddiy qattiq diskdan 8,5 marta adashmasam tez bo'lishi kerak. SSD dan ko'ra 2,5 marta tez. Xo'p, bunisi esa operativ xotira. Bu DDR4 8 gigabaytlik oddiy operativ xotira. Platamiz adashmasam oddiysini ham, serverini ham ko'taradi. O'zi bu serverning sistema, lekin buni ko'taradi. Kingston brendi ekan. Kingston brendidan 8 gigabaytlik operativ xotira 2666 MHz va ikkita serverli operativ xotiramiz bor. Xo'p, 8+8 16 GB sistema, yana bitta 8. Короче, nechta bo'ladi? 8 16 32 mi? Yo'q, 24 ekan. 24 GB operativ xotira, juda ham g'alati monster yasaymiz hozir. Crucial brendidan ekan bittasi, ikkinchisi esa ikkinchisi ham Kingston. Hoppa, ikkita Kingston, bitta Crucial brendidan operativ xotiralarimiz. Qaranglar. Bular yoki birga ishlaydi yoki ishlamaydi. Hozir ko'ramiz, lekin пониженный частоtada, ya'ni uchalasi ham ishlashi kerak. Bularning chastotasi bir xil, DDR4 2133 MHz, bu esa DDR4 2666 MHz. Qisqasini aytganda azizlar, umid qilamanki bu uchalasi birga ishlaydi. Aks holda men bu ikkalasini qoldiramiz deb buni olib qo'yamiz. 16 GB bizda sistema bo'ladi. 16 GB ham yomon emas, zolotoy standart, stringga ham, o'yinlarga ham hamma narsaga bo'ladigan operativ xotira. Va oxirgi narsamiz bu albatta mana bunaqangi Ztek brendidan 4 ta ventilyatorlik, 1 2 3 4 ta ventilyatorlik RGB chiroqlarga ega bo'lgan. Qaranglar, wow, juda ham chiroyli prozrachniy ekan. Korpusimiz bizga bor yo'g'i $22 tushdi, lekin mana bu yon oynasi, hozir men sizlarga ko'rsataman, shishadan ekan, qaranglar. Shishadan bor yo'g'i $22. Eng qizig'i, o'zimning kompyuterim plasmasdan, bu esa shishadan. Xullas, juda ham zo'r sborka bo'ladi. Ikki og'iz aytaman, nima qilamiz? Birinchi navbatda SSD NVMe ni joyiga o'rnatib, mix bilan qotiramiz. Operativ xotiralarni joyiga o'rnatgandan keyin bizda 4 ta ingrediyentli kompyuter bo'ladi. Mana bu. Bo'ldi. Shunchalasini korpusga chiroyli qilib joylasak, olam guliston. Xo'p, azizlar, kelinglarda sborkani boshlaymiz. NVMe SSD ni olamiz, ehtiyotkorlik bilan uni o'zini o'rniga o'rnatamiz. Mana shunchaki tiqib qo'ysak bo'ldi. Va maxsus boltini qotirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endigi navbatda esa operativ xotiralarni birma-bir joyiga o'rnatsak bo'ladi. Birinchi navbatda albatta serverning operativ xotiralarini o'rnatamiz. Maksimal darajada protsessordan uzoqroq slotga qo'yamiz. Shunday qilib o'rnatsak bo'ladi.
Endigi qiladigan ishimiz esa Materinsky platani o'rniga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shunchaki platani olib, o'zini zakonniy joyiga qo'ysak, olam guliston boltlariga prosta tushishi kerak. Mana, azizlar bo'ldi. Ana endi boltlarni qo'tirib chiqsak bo'ladi. Ana endi qiladigan ishimiz esa bu blok pitaniyani o'zini o'rniga o'rnatib. Ventilatorlarni, korpusdagi ventilatorlarni blok pitaniyaga mana bunaqangi Molex berixatlik bilan ulaymiz bo'ldi. Materinsky platani o'zini quvvatlaymiz mana bunaqangi 12 pinlik razion bilan. Xo'p azizlar, ikkita bir xil deyarli mana bunaqangi pinlar bor, lekin mana bu 4+4. Bu esa 8 o'zi. Bu video karta uchun, bu esa protsessorimiz uchun. Xo'p azizlar, Materinsky platani uladim, protsessor pitaniyasini uladim. Afsuski buni orqa tomondan o'tkazish iloji bo'lmadi, kabel uzunligi yetmadi. Mayli, shu tomonda qo'yamiz chiroyli qilib. Video kartani o'zini mana bu yerda maxsus kichkinagina o'yiqcha joyi bor, mana shu yerda ko'rishingiz mumkin. Shuni ostidan o'tadi bo'ldi. Hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Va qaranglar, bu ventilatorlarni uladim Molex orqali blok pitaniyaga. Bu ventilatorni esa qani buni raziyam hozir sizlarga ko'rsataman. Buni esa afsuski buni ulashi iloji yo'q. Chunki orqa tomondan olaylik desak, orqa tomonda joy yo'q. Tepadan olaylik desak, tepada ham joy qolmadi. Buni qilib qanaqangidir kolxoz qilishimiz mumkin edi, lekin buni ikkita ulaydigan joyi bor. Mana bunaqangi 3 pinlik protsessori o'ziga yoki Molex bilan blok pitaniyaga. Men protsessorda mana bu yerda 3 pinlik bitta razion topdim. Hozir sizlarga ko'rsataman. Fan yozilgan, ya'ni ventilator uchun. O'sha yerga ulaymiz, prosta tak bo'ldi. Shunchaki ulab qo'ysak, hech qanaqangi muammosiz ishlaydi. Birozgina ko'rinishi g'alati bo'lishi mumkin, lekin asosiysi ishlasa bo'ldi, bizada bo'ldi. Mana ulab qo'ydim. Shunchaki mana shu yerda turadi. Xo'p, mana endi azizlar, korpusda o'zini maxsus kabellari bor. Mana shularni platamizga ulashimiz kerak bo'ladi. Buni qarang, ko'pligini. Xullas kelam, mana interface, audio, USB va mana bunaqangi o'zini knopkalarni ulaydigan narsalar. Xo'p azizlar, barcha kabellarni uladim. Yana bir bor tekshirib chiqamiz. Hammasi joyida bo'lsa agar, men monitorni ham, klaviaturani ham, sichqonchani ham ulab qo'yganman. Если что kerak bo'ladi deb internetimiz ham bor. Xo'p, yoqib ko'rsak bo'ladi. Umid qilamanki ishlaydi va let's go. Ajoyib azizlar, bo'ldi. Ishladi. Mana sizga aytganimdek juda ham chiroyli. Xo'p, oldida ham ventilatorlarimiz ishlayapti, aylanyapti, bu ham aylanyapti, video karta ham aylanyapti. Ana endi asosiysi bizga kartinka kerak. Agar kartinka bo'lsa bo'ldi. Xo'p, diskimiz bor, SSD. Hoppa. Mana ishladi. Bo'ldi, mashinangiz. Azizlar bo'ldi. Ana endi sistema o'rnatsak bo'ladi. Xullas kelam azizlar, kompyuterimizni o'yinlarda sinashdan va obunachimga yuborishdan avvalgi yakuniy varianti mana shu. Bo'ldi, hech qanaqangi ish qolmadi. Hamma narsani ulab, hamma narsani to'g'rilab, sistema o'rnatib qo'ydik. Podsvetkasiga yana bir bor e'tibor beramiz. Juda ham chiroyli. Haqiqiy hayotda shunaqangi go'zalki ko'z bo'lmaydi. Hozir azizlar, men sizlarni miyanglarni prosta portlatib yuboraman. Kompyuterimiz sotildi, monitor bilan birga sotildi ikkalasi. Har doimgidek mana bunaqangi RGB klaviatura va sichqoncha mendan hadya. Savol tug'ilishi mumkin. Bu ikkalasi qanchaga sotildi? Azizlar, ikkalasi 3.700.000 ga sotildi. Yana bitta savol tug'iladi-da, mana bu o'zi nima? Azizlar, qaranglar, Gigabyte firmasidan bu jonivor 27 dyum, 144 Hz yorug'lik ushlashini qaranglar. Prosta gap yo'q. Hamma tomondan. O'zini dinamikka ega bo'lgan игровой monitor. Eng qizig'i, buni asl bahosi internetda 3.600.000 so'm turibdi. Bizdan boshqa hech kim bunaqa qilmaydi. Biza ikkalasini birga 3.700.000 ga sotib oldik. Tasavvur qilyapsizlarmi? Prosta monitor xarid qiling va kompyuter tekinga olib keting. Aslini aytganda bizada shunaqa gaplar. Agar sizga ham kompyuter kerak bo'lsa, hoziroq bizga murojaat qiling. Biz esa testlarni boshlaymiz. Qanaqangidir oddiyroq o'yindan boshlashga qaror qildim. Shuning uchun Counter Strike Brawl. Xullas kelam azizlar, FPSimiz 500 orasida, ba'zi joylarda 300, 400 bo'lishi mumkin. Lekin bu Full HD razрешение uchun bu juda ham zo'r. Azizlar, Minecraft o'yinida qaranglar, 900 ta FPS beryapti, lekin nimagadir zapisi yoqsam FPSimiz juda ham kamayib ketyapti. Men e'tibor beramiz, 900 ta FPS turibdi, zapisi yoqyapman va FPS 500
даже 60 ga tushyapti ba'zi joylarda. Juda ham g'alati holat. Balkim ekranning kattaligidandir. Shader bilan ham xuddi shunaqangi g'alati holat. Qaranglar, 500 ta FPS mana shader turibdi bizda Full HD da zapisi yoqishim bilan FPSimiz 200 ga tushadi. 300 ta FPS juda ham ko'p menimcha. Lekin bemalol komfortli o'ynasa bo'ladi. Hech qanaqangi tormozlar, qo'tishlar, hech qanaqangi muammolar ko'rmayapman. Va oxirgi testlarimizdagi o'yin bu Dota 2 o'yini. Afsuski, men kompyuter egasiga berishim kerak, boshqa test qilishga umuman vaqtim yo'q. Xo'p, azizlar, yuqori nastroykalarda Full HD o'lchamda 150 FPS bilan bemalol o'ynasa bo'ladi. Rostini aytsam, men где-то 60-70, no maksimum 100 kutgandim, lekin 150 bu juda ham zo'r. Xullas kalom azizlar, sborkamiz menga juda ham yoqdi. O'yin uchun, montaj uchun va boshqa loyihalarda bemalol ishlatsa bo'ladi. Afsuski, men buni sotib oldim, lekin xuddi shunaqangi yana bitta sborka qilyapmiz. Eng qizig'i, hamma narsalar bir xil. No, SSD da farq qilishi mumkin. Korpusda yana bitta topildi, Matinskiy plata hammasi o'sha и video karta ham menimcha farq qilishi mumkin. Ko'ramiz. Agar topsam sapfir qo'yaman, topmasam boshqa. Xullas kalom, Telegram kanalimda hamma yangiliklar bo'ladi. Bemalol kirib obuna bo'lishingiz mumkin. Sizlar bilan kompyuter ustasi bo'ldi. Barchaga xayr.